juda ham o'zingga ishonching past degan gap abuzerni sizga aytayotgan yana bitta udari hisoblanadi. Nimaga seni samotsenkang past? Nimaga yaxshi gapira olmaysan? O'zi immuniteting ham juda past. O'zi gaplarni bir chiroyli qilib ayta olmaysan-da degan ayblov faqatgina erkakni xotinga gapirgan gapi emas. Ba'zan ayol ham eriga shu gapni gapirib, uni qo'llab-quvvatlash o'rniga uni ayblashi mumkin. Ba'zan qaynona keliniga samotsenkangiz juda ham pastda degan gaplarni aytishi, bu ham o'sha toksik munosabatlarni bir ko'rinishi hisoblanadi. Bunday toksik munosabatlardan keyingi safar undan ham katta og'ir qalb og'riqlarini kutishingiz mumkin. Ya'ni bu gapni go'yoki sizga mehr muhabbatdek aytiladi. Samotsenkangiz pastda o'zi, samotsenkangizni bir to'g'rilab olishingiz kerak degan gapni o'ta ham mahorat bilan gapiriladi. Ammo siz bu gapdan mehr olishingiz kerak go'yo gapdan siz o'zingizda azoblisiz. Bu toksik munosabat uchun aytilgan gap edi, adashmang.